hazırlanmış sizge yokadı degen umid boz yokadı sahnada maksimumda harakat bunda harakat yığılışta hamma dost bizge buling siz ham dost rahat yüreğim bizge yetirdiğiniz bolsa baş ömrümüzde hancak öleydik sizge ham nefes bam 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 Tırnajör zalge çıkıp figurasını çıkaraman de pırataya içim yürgen yigitler geleceği diyem oylayalım. Ya assalamu aleyküm reklamamızdanı korup hani bandırını da korup ya kimeken bu dördan kaç geldi de bu tır geldi bize dördanmaz bize kemandadan kaç geldi. Assalomu alaykum ertalab turib, go'zallik saloniga borib, sochlarini kestirib, qoshlarini terdirib, notekis lablarni botoks qilib yurgan qizlar. Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum, birinchi qator zo'rmi? Yo'q, yo'q, o'rta qator zo'rmi deb o'tirgan balkon! Ey balkonam zo'r, balkonda faqat skvaznak zo'r. Assalomu alaykum, to'ringli institutda o'qib, 2 yil magistraturada o'qib, 3 yil aspiranturada o'qib, hozir kunda oppoq chiroyli Matizda kira qilgan birodarlar. Ey, yaxshi o'tding, chopadmi? Assalomu alaykum, pulni pulga urib, pulni biznesga urib, birinchi biznesga o'xshab, ikkinchisini qisanmi, qilmasanmi deb o'ylanib yurgan okalar, aytaveringmi? Ha, Lubaya biznes xarasha! Bugun bekorga bunaqa chiroyli kiyinib chiqmadik-a? Bugun jamoamizdagi Sanjarning to'yi. Ha, aytgandek bolalar, bilasizlar-a, Sanjar yevropeyskiy bola. O'shanga to'y ham yevropeyskiy bo'lishini xohlayapti. Nima iski? Qani o'zi? Hayır, çıkanı fildi boyu sındırıptı. Bolle, bolle. Lekin kiyo bolle, rosa kiçkineyken he? He, he, he. Kiçkinemez. Normal de kiyo bolle. Prosto bugün muz desude çomulup gegendi. Ey, kastım şimdi hadi. Zor mu? Uzuma verdim. Hatta? Detski birden. Toylar muborak bo'lsin do'stim, toylar muborak bo'lsin. Tabriklayman sunnat to'ylar bilan. Qanaqa sunnat to'y? Oo, to'pponcha yomon. Yomon qo'rqitdim, ne? Qo'rqitdingmi? Yomon ham qo'rqitdim. Mani qo'rqitolmayman mana. Uni kamanda bilan ham qo'rqitolmasa kerak. Oybek'e nümey külansız, o sancık, pancık dostum, tabriklayman baktı bu leyla. Oho! A bu tüge mi yaptı ki bu? Bakın, Sivasan mı? Sivasan mı? Takansı Sivasan mı? Yok, boyum yit gün gece Sivasan mı? Ay tüpeyin münaka sevginin okuru putala bu lalik. Gireyemez Sivasan'a, sancarge maslahat bitti. Tabriklayman. To'y tugagandan keyin hali yotoqxonaga yotish kiriladi-yu. O'shanda eshikni yopib qo'yma. Menimcha u kelinni oyog'i chiqib turadi, qisilib qoladi. Hamdiga gapim lozim. Sanjar tabriklayman. Baxtli bo'ling. Kelin tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Sizga ishonib topshiramiz. O'zingiz katta qilib berasizlar. O'z Sanjar. Aka, vaqt keling.
Menga qara. Ana o'rtoqlaringga aytib qo'y, xos basharasini buzib tashlayman. Hapus kıyafetini saçıya tıra oturuyla onu yürük etmezsin. Yo ben nereye bittim? Tuğhanadan şu neydi oturdum? Şu aşu neydi? Birini buyurup çıkıp gittim ondan. Makaren, birini beni bu tamamen çıkıp gittim. Anneke. Apa davasını oy kankı mı? Ben gara toy böyle yaptı mı? Haa. Zaki sen kuttun mu? Yok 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 yok. Bakalım işte gülü bir vardı mı? Yok yok yok. Toy at mı? İyi. Ben gara ki. Bizga bitta olmadan sitdan to'yxonali uy. Nariga bitta shunday kobalt miftan gassalar bersam, men bilan ketasizmi? E to'yda to'y, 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 to'y. E problem. Qaroqa bu. Men qarang, men ketasizmi? Yo'q, yo'q, men sanjar akani yaxshi ko'raman. Ey, xitim xonim, ey. Men qarang, ey. Toshkent City'den 5 kanalı bir birinci etajdan. Yaa ki malı be bize benimle git aslan. Toy toy toy. Toy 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 toy. Apa omuzda yüksek. Apa. Sancar Eke. Ha? Siz ne yakışık oramanı o. Toshkent City'ni sevamandı. Başar Eke bağlanmaz dikem sevgiyen bağlı. Uyuyun kapı. Rodrişa. He? Ve su içtik. Kopmağa tıkmadı. Yana bir bor assalomu alaykum deya maksimum jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Dastlabki sahnamizni futbol bilan boshlashga qaror qildik. Bizda futbol har doim shunday bo'lganmi degan savolga javob olish maqsadida 40 yil ortga nazar solamiz. Paxtakor 79 g'alaba bilan uyga qaytdi. Ey ey bolalar, bular kelsa qatga o'tkazamiz, qatga o'tkazamiz. Mana meni yelkamga o'tkazamiz ularni. Ayo. Ey, kelishyapti, kelishyapti, ey, kutib olinglar, kutib olinglar. Va nihoyat, va nihoyat, ey, yutdi ya, yutdi ya, ey, rahmat. Ming afsuski hozirgi kunda terma jamoamiz ba'zi bir o'yinlarda yutqazib qo'yayotgan bo'lishi mumkin, lekin ba'zi bir o'yinlarda raqiblar bizni yutib qo'ymoqda. Nima bo'lgan taqdirda ham biz ularni doim munosib kutib olishga tayyormiz. Ey bolalar, ey yaxshi ham bular 41-yil bo'lmagan. Nimaga? Urushni ham kelgan bo'lardi bular. Buni qo'ying, kelsa qatga o'tkazamiz. Ben karayapsızlar mı? Kendine koydum. Benim o yanda ya özümüzü gire. Kutu oluşmamız gerek. Kutu oluş. Kelişi yap. Kelişi yap.
akalarımızın aytishiga qaraganda, yigit kishining ko'chadagi obro'sini qizlarga gap otishi belgilab berar ekan. Marhamat, ko'ramiz. Obro'li yigitlarimiz ko'chada. Baribir qizlarga gap otish bo'yicha boraman. Zo'raman de. Zo'raman. Namuna, namuna. Qizlar? Soatingda necha bo'ldi? Nima? Soatmi? Soat. O'rta? Menda soat bor edi. 2:30 bo'ldi. 3:30 uyg'otib yuborarsan. Meditsina sohasi vakillarining boshqa soha vakillaridan farqi, ular Gippokrat qasamini ichishadi. Bizning doktorlarning boshqa doktorlardan farqi, biznikilar oxirigacha ichishadi. Nima bo'lgan taqdirda ham yaxshi xabar bor. Klinikalarimiz ayniqsa havasga arzigulik, bemorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ey to'xtang, ey nima qochasiz? Faqat qochasiz. Qochmang, sabr qochmang. Qochmang. Dada, turing. Davlanam ko'tarilib ketdi. Voy, yanami. Osinim qarasiz bo'lmaydimi yerimga? Ey, shang'illama, o'tmaqa. O'zi qaragandan keyin ko'tarildi davlan. Men qara nima ogohlantirmay kelaverasan, ha? Borib bollarga qarasang bo'lmaydimi? Ovqatidan xabar olsang bo'lmaydimi? Voy, voy, voy. Ovqatdan qarang. Bo'ldi. Chiqib ketib bo'lmasan, sen chiqib ketma. Bemor ketishi kerak. Ketdi mi? Ketdi. Endi sizni kalesiz. So'nggi paytda kinoteatrlarga tushuvchilarning soni keskin kamayib ketdi. Kinozallarga borsangiz, oldi o'rindiqlar bo'mbo'sh, orqa o'rindiqlar esa sevishganlar bilan to'la. Judayam ko'p bo'ladi. Ana shunday orzulardan birini internetda o'qigan akamiz uyiga shoshdi. Ota! Ota, ota be! Yana o'yinikidan kelyapsan, o'qima. Nima bu? Qozog'istonlik olimaning aytishiga qaraganda, eringiz yosh, tavqiroq, mehribon bo'lish uchun unga yana bir yosh xotin olib bering. Bilatda. Uylantirib qo'yingmi? Yo'q. Uylantirib qo'yingmi? Yo'q. Bu to'y bo'ladi. Qana bo'larkin. Qanday bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Ana dikoni shamoz bo'ldi. Aysan? Qana qiz? Zo'r qiz. Zo'r. Hamma ishlar bajaradi. Kirlarni yuvadi, ishlarni yuvadi, ovqatlarni pishiradi. Hamma ishlarni qiladi. Ey, ish qilish shart emas. So'nggi paytda turmushi o'xshamay ajrashganlar soni ko'payib borayotgan ekan. Tasavvur qiling, oradan 10 yil o'tib, ular uchrashib qolishsa Yevropada. Roza. Jek. Yaxshimisan? Bilasan, men sen bilan ajrashgandan so'ng sening dugonang bilan turmush qurdim va hozir bizda 2 farzandimiz bor. Sen turmush qurib 1 farzandli bo'lgan bo'lsang, men turmush qurmasdan 4 farzandli bo'ldim. Yaxshi gaplashamiz. Ey! Ajonadan. Bizda bu holat biroz boshqachalab bo'ladi, ko'ramiz.
lanat. O'zingdan qoning kelgur. Plus qorayim o'lgur qora tappak. Ye onang. Hoy, yer yutkur. Ha aliment pulini ber. Umuman oila mustahkam bo'lish uchun erkak kishi qattiqqo'l bo'lish kerak ekan. Shunda ayol kishi eridan qo'rqar ekan. Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi eridan qo'rqadigan ayollar. Ay, aytishga biroz xijolatman, lekin xotinidan qo'rqadigan erkaklar ham yo'q emas. Ko'ramiz. O'rta telefonda sabit xotin kutyapti. Latta. Ibsiyon atop. Hokimiyatning aytishiga qaraganda, so'nggi paytda aholining yer olishi juda ham oson ekan. Aholining aytishiga qaraganda, hokimiyat yerni olib qo'yishi juda ham oson ekan. Qaysi biri to'g'riligini hozir bilamiz. Menga 2 sotik yer kerak, biznes qilmoqchiman. Assalomu alaykum. Davlat xizmatlari markazi eshitadi. Eshitmasizlar ham o'zi, qoyli. 2 sotik yer kerak, shunga qancha sarson qilasizlar endi? 1 daqiqada hal qilamiz. Hokimiyatga uchrashasiz. Hokimiyatga uchrashamiz. Ha bo'ldi, hokimiyatga boraman. Hokimiyat 10 yil sudraydi, xudo xolasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aliga mo'vassalam o'zi. Endi Qorog'ondan ko'ra Ali bo'lgan yaxshida, nima xizmat? Men 2 sotik yer kerak edi, shunga necha yil itda yuguraman? Kecha kadastrga uchrasiz, yeringizni beradi. Ha, tushundim. Kadastrga boraman, bu joy snosga tushgan joy deydi, buni iloji yo'q deydi. Assalomu alaykum. Kim turing? Sizga yer kerak. Yo'q. Biznes qilmoqchisiz. Qatan bildingiz? Devonam sizni eshitib o'tiraman shunda turib. Bering. Mana sizga qo'l, mana pechat tabriklaymiz. Bo'ldimi? Bo'ldi. Germangan hozir. Sizga. Men hazillashmaylar ey. Odamusidan kulmanglar unaqa. Ey, odamlarga yer bersang ham ishonmaydi. Yagona darcha gapiring. Hokimiyat gapirganda biz jim o'tiramiz. Yopib o'tiring o'zingiz darchangizni. Menga ham shu hozir. Sizga. Rahmat bo'lmasam lekin qo'y. Ey. Aytgan blogerlaring kelganmi yo takka berib yubordi yerda hozir? Iching yalo qayerda o'tiribsan bir turqani joyingdan? Reklama. Adamlar gigler. Gigler. Adamlar ucu gigler. Ya kim bunlar kim? Ha bunlar taksistler. Bezi götürgenin şuna alıp barıştı. So'nggi paytlarda dam xodimlari juda ham qattiqqo'l bo'lib ketishmoqda. Tasavvur qiling, pazar xodimi hamda dam xodimi o'z xizmat vazifasini bajarish chog'ida to'qnashishdi. Ajib edir, ajib bo'ldi. Pasatdan to'xtatdiyib. Tuflab o'chirdiyib. Yaqinroq kelgan, yaxshi. Bu dokumentlar joydami? Ozgina shoshtiruvdim, komandir. Ha, hammasini qonuniy hal qilamiz. Hamma shoshadi. Provayzda olinqami? Mana prova, komandir. Ha, yaxshi, talon bormi? Bor, talon. Ha, yaxshi, zapas balonlarchi? To'rttadan bor, komandir. Yaxshi, aptechka bormi? Bor, aptechka. Nechta dorisi bor? To'rtta dorisi bor. Ha, to'rtta kamda? Kamida 15 ta dori bo'lishi kerak. Skoriyda ham yo'q, buncha dori, komandir. Ve hammasini qonuniy hal qilaman. Ha, shoshib turdim-da, qonuniy bo'ldimi? Deb turdim, o'zingiz tushungan odam ekan, sog' bo'lasiz. Alo. Ha, xotin, aytgan hamma narsangni olib qo'ydim, nima? Uyimiz yonyapti? Pajariga telefon qil. Ey, tezroq, ayollar, yana kech qolmaylik. Kelish, kelish. Kelish, kelish.
Yordam veriyle. Aka, yordam veriyle. Stop! Hammas qonuniy bo'lish kerak. Uyda hujjatlarni olib chiqing. Qanaqa hujjat? Oshxonam yonyapti. Siz oshxonangiz yonyaptikan, mehmonxona yonsin, spalni yonsin. Men shuncha joydan kelib bitta oshxonani o'chirib ketdingiz ukaman bir. Abi xo'ja, suv nima qilaylik? Ey, gulpillayap qo'yibdi. Qaray, tom yonyapti, tomga o'tdi o'sha. Tomingiz yonyaptikan, siz yozgan shtraflar to'layman deb qancha odamni uyi yonib ketdi kaman deb. Lekin uyni ham boplab radarga o'xshatib qurgan ekansizda. A. Ich to'la fotoradar bo'lsa kerak kaman deb. Tanasi. Siz yonyapti. Uyda o'yib qolib ketibdi-la yordam. Ey, yordam, yordam beraman. O'zining dastlabki sahna ko'rinishlari bilan sizning diqqat markazingizda maksimum jamoasi bo'ldi. Biz davom etamiz.